Ay ayrılgan iki aydu bilingen Allah bilingen birgeyim dur can 25 gün için imkan fakat akil vay ikil bilem pemdur İgem yorayı abi ay ölmeydigan kim var ya Assalamu alaikum, hürmetli televizyon köyçüler. Erik Televizyesi'ne hoş geldinler. Bugünkü Hayat Şahitler Söhbet programımızda Kanada'da yaşap duruyotgan Uygurlarımızdan Hacı Mahmut Kenci Efendimizin hayatını sizlerge tanıştırıp ötümüz. Dikkatler ekranımızda bolsun. İsmim Hacı Mahmut. Bir mağripçi ailesinde 1956 yılı bir mağripçi ailesinde dünyaya geldim. Kayar doğuldunuz? Atış şehrinin üstüne atış yisi tuğuldum. Atış şehirde çoğun oldum ve o yerde başlangıç mektep, toluk mekteplerini okudum. Demek balalık, yaşlık devrim ailem bilen bek yaxşı, bəxtlik görünüşte. Yaxşı öttü. Toluk otunu püttügendikin benim dünya karışım, cemek boğan karışım, yaşlık iradem, akıl idrak fikirlerimde buruluş oldu. Şundan beri 38 yıl, 40 yıl oldu. Benim yürgümden çıkılgan sada vatan muhabbeti. Ben şunun başkını eslenmeyeyim. Vatanım kaçan azat ola, kaçan müstakillikni köremen diye arzu olan ta büyük gün kaça yaşap geliyordum ben. Sizdeki bu vatan muhabbeti hem de açık değişiklik oldu. Mesela kaysı vakitlarda şekillendi? Siz Şarkı Türkistan degen bir isim ne? Yani Uygurlarning bir vatanning boğulluğunu qancha yaşınız öğrendiniz? Kaçan bildiniz? Toluk ottağı çıkkanda vatanning barlığını, vatanning koynu çoğun boğulluğunu bilgenlikim için vatanning ana bölüşüyle ösüp bitirdim. Lekin vatanimning Xitoy tajovuzchilaridan besilinganligi bizning zulm asıl qalganligimiz, işgalat asıl qalganligimizni men to'liq o'ttirib chiqqanda o'rgandim. Mening vicdanım, g'ururim shundan keyin o'rlashga boshladi. O'zimga, oilamga, do'stlarimga, xalqimga nazar solishga boshladim. Demak, Xitoy tajovuzchilari bizning vatanimizni besilib, bizning tupurimizda xohlagancha dafsan qilayotganligini his qildim. Shundan keyin mening vatanga bo'lgan muhabbatim, vatanning ozodligiga bo'lgan intilishim hayotimningki muqaddas tarkibiy qismiga aylandi. Qandaq o'rgandingiz masalan hamda bu bir tajriba shekillik boshqalarga balkim ulgu bo'lishi mumkin. Masalan nurg'ullar Katarga chiqqandan keyin Sharq Turkiston deb bir davlatning bo'lganligini, ko'k bayroqning bizning bir bayrog'imiz ekanligini o'rgandi. Siz vatanda turib masalan qandaqchi bo'lib bu vatanparvarlik ruhi masalan nurg'ullar Gonsendang bizning vatanimiz Cumhuriyet Cumhuriyeti deb çoğun oldu. O şekilde bulupmu mağripçiler katılımda nahayet köp bu. Pekatlam vallahi despeseklam buludu o şekilde. Başlap ötüp ketken hemdi. Sizden mesela aileniz okutukçu, şu mağripçi bir ailesiken siz belki başka Xitayning mağripli çoğun oldunuz. Ama o tuluk oturduğun keyin mesela qandaqçı mesela sizde bir men Uygurluk ruhi vatan muhabbeti qanday shakllanib qolgan? To'g'ri aytasiz. Men Xitoy ma'rifida cho'ng bo'ldim. Ya'ni Xitoyning tilidan aytgan chog'da
yeni bir avlod yoshlar bo'lib bitildi. Gonsandan qiz bayroq ostida o'sdik degan tarbiya bizning kalamizga butun sindi. Bu o'zi bir haqiqat emas, reallik emas, bir suiqasd, aldamchilik bo'lganligi uchun aqli va bir tafakkur va bir inson sifatida aytgan chog'da farq etish tez emas. Ya'ni Xitoy vatanimizda nima ishlarni qilyotdi? U qonundan, imtiyozdan qanchalik bahramand bo'layotdi? Uyg'urlar qaysi sharoitda qanday yashayotdi? O'rtamizga farq nima? Bu narsaning hammasi bir insonga o'zining kimligini tanitishga menimcha yetib boshladi. Siz bolalık devrinizde, mesela hazır siz de ettiniz, Xitaylar bilen Uygurlarning arasında farklardan nimalarni ko'rdingiz? Aşı devirde, hazırkısına emas, siz kichikken mesela Kamana dedi yaşadınız mı? Yaki olmasa ben dediğin kılavada, yaki Xitaylarni eslimeleriniz, köygelleriniz, etrafınızda, yaki özünüzde yaşaganlarınız, yaki nima eslimelerini siz de öteleysiz bu şartta? En addisi, ben yaşayan yerde Xitayning hammasi biz Ko'lidan keldik deydi. Demek bu sözün özü bizning vatan Xitoyning vatani emas, uning vatani Ko'li degan hukm shakllanadi. Shuning bilan vatanga sahib chiqish ruhi Xitoylar bizning ziminni besib olgan ekan degan hukm tadrijiy paydo bo'ldi. Shuning bilan aqni, qarini, haqni, nahaqni asta-asta tushungani başladı. Ve 19 yaşımda ben Xitoyga qarshi vatanning ichida tunji qadamni besib, yani yeni bir avlod yashtirish uchun bir yo'l ochilgan darajada Xitoyga nisbatan hujum qildim. Yani Xitoyningki shu vaqtning sharoitida mening usulim xuddi Ilhom To'xtning usulidek Xitoyning qonunilar o'zi qarashtirish, Xitoyning qonuni bilan millatimni o'zimni qo'llashning yo'lini tepishni o'yladim. Bu mening birinchi bosgan qadamim. Demak, Xitoy buni eng chag'in yo'l vermedi, bugun shunday. Ya'ni Xitoyningki shu chog'dagi chariq tuzgan qonunlari, avtonomiya qonunlari, asos qonunlardagi so'zni birma-bir misol edib, amaliyot Xitoyning qilayotgan qiliqlari, ilib borayotgan fashistik siyosatlari, millatchiliklarni pash qilib, bilan pash qilish bilan qolmay, mushuning orqasida qanday moyitib olishni ichib berdim. Demak, Xitoy shuning bilan turmuq tashildi. Agar shu vaqtda siyosatning tasaddiy bir vaqtlik bir yarim yillik bir o'zgarish paydo bo'lmagan bo'lsa, men allaburun Xitoyning turmusida chirib tukkan bo'lardim. Yılımı şükürü, ben bu hayatımni bugünkü bedatlayotgan xalqimga, millatimga yoshlar turgan chog'da so'zlashga arziydigan hech narsa yo'q. Ular bizni to'lagandan ko'proq badalni to'layotdi, qurbon beryotdi. Ularning oldida, ya'ni men xijil. Siz tuluq o'tirdan keyin ki hayatınızda biraz so'zlab bergan bo'lsangiz, nima ishlar bilan o'tdingiz, qanday o'tdi hayotingiz? Toluq o'ttirdan keyin, toluq o'ttirning o'zidan boshlab men shaxsiy hayotimni unutdim. Kelgusimni unutdim. Hammani unutib, butun vujudimni, yoshligimni vatan uchun qurbon qilishga qasam qildim. Shuning bilan mening qilgan har bir so'zim, mang'an har bir qadamim, mayli uyda kiygan har bir tamqimda menga vatan uchun kurash qilish, jinni pido qilgan bir kuch, qudrat geldi. Şu yolda üzerinden gücümden yetişçe izlendim. Xitoyga qarshi tunji o'qni attım. Yani Xitoyningki suiqasdlarini o'zining qonuni bilan echib tashlab, turmuqqa tashlandim. Yani biz bir qancha yoshlar menlam emas. Aynı zamanda mı menga o'xshash ilg'or tushungan yoshlar, do'stlar bordik. Hammamiz Xitoyningki ziyankeşliğe ilan uçağı turuptumuz. Kaçıncı yılı
neme sebep bilen türmege aldı sizni? Xitayning chiqargan hükümü boyunca degan chaqda Sebebi nemede yani? Neme sebep gösterdi demek Yani- Xitay? aksi inqilobchi Xu Jungjuchi shu zamonlardagi gap vatanning birligini parchalashga uringan bu burjuaziya yo'liga mangan chetning radiolarini o'g'irlikcha anglagan qutratquluk qilib shuar chaplab Gomsandanga Junxa xalq sotsializmga qarshi turgan ashaddiy dushman degan qalpoq bilan jazoladi. Lekin Xitoyning men o'zimning qo'sqida men jinoyatchi emas. Men bir haqiqiy inqilobchi degan bir xil g'urur vijdon bo'lganligi uchun turmudagi ko'rgan hayotlarimni mendagi mush orzu umid bilan men turmdan saq chiqa oldim. Ya'ni o'zimni hargiz men bir jinoyatchi, bir xato ish qilib qo'ydim deb afsuslanmadim. Men turmalarda taqқан dardlarimda hamma narsada men to'g'ri ish qilyapman. Men bir haqiqatchi deb haqni o'zimga eng kuch ilhom madad oldim. Bu mendagi eng cho'ng bir tajriba. Şu vaxtdaki Xitayning turmusini biraz ta'riflab berelmisiz? Nimalarni ko'rdingiz yoki turmudoshlarınız nimalarni ko'rdi? Necha yil yotdingiz? Turmada 10 yıl yattım. Yani Xitay aralıkta bir yenip çıktım, qayta çiğdim. Demek Xitay bana bu ziyali ailesinden kelip çıkan, kiçik, çokum bunun bir üreticisi var. Bu işlerini dadı sıkıldı deyip dadamdan solup aldı. Okutukçuluğunu güman kıldı. Şu vaktiki çoğun ziyalilerimi güman kıldı. Hatta bana 3 yıl şu hizmet işledi. Ahire ben dedim ki sizler bana nayet köp terbiye kıldığınlar, hizmet işledinler, düşündürdünler. Lekin menin kalbimdeki hakikatini boşunduramadınlar. Ancak ben size kail olmayman. Vatanın müstakilliği, azatlığı, hürlük, erkeklikten ibaret bu hakikatini size boşundurdak bir gap kılanmadınlar. Ameliyatı mı? Men Xitoyninki shu zulmlar ostida mush bir iroda, mush haqiqatning oldida bosh egmay qat'iy turdim. Qaysi yili turmaga kirdingiz, qaysi yili chiqdingiz? Turmada bir ko'rganlaringiz yoki yashaganlaringiz asosida bir aslimlaringizni so'zlab bergan bo'lsangiz. Xitoyning turmusi belki de boshqa biz ko'rgan davlatda bo'lmasi kerak. Xitoyning tabiatida insongarchilik, insonparvarlik, haq adolat bo'lmaganligi uchun turmusida u aks etadi. Turmusdagi hayot shu qadar dahshat, shu qadar inson qalbidan chiqqan hujum, kamsitish, odam qatori ko'rmaslik, mushundaq bir ishlar butunlay insonning g'ururini, qiymatini nolga tushirib nol qiyofasida muomala qilganlik uchun u yer ishlarni so'zlab bersam balkim ishonishinglar mumkin, ishonmasinglar mumkin. Bir qancha misol keltirib bersangiz, nimalarni qilgandi? Ya'ni qandaq zulmlari qaysi shakllarda? Ya'ni hozirgi turmalar bilan bir selishtirma shakllik balkim boshqalar bir narsa yozishi mumkin bu haqda, bilishi mumkin. Tasavvur, yani siz çünkü yaşagan onu, Xitayning turmusida yatgan, zulmini ko'rgan, 10 yil turma azobi jarayonida, yani misollar keltirishga to'g'ri kelsa, bir qancha misol keltirib bersangiz, nimalarni yashadingiz? Nimalarni ko'rdingiz? Men va men o'xshagan yoshlar, cho'nglar vatan millat uchun bir yig'iz gapni qilibmi turmoqchi bir narsa yatqanligini, bütün ailesinin vayron bo'lganligini, hatto uqtiqalarning chetlib taqdirininki, hayotininki nobud bo'lganligini va boshqa jinoyat bilan chiqib qolganligini u yerda inson qalbidan chiqqan zulmga, kishan, urush, tillash, haqoratlash, bo'libmi yemekdagi qizchilik, ocharchilik,
kiyim-kechekdagi meynetchilik, yataqdagi sharoitning nacharligi bunlarni tasavvur qilib bo'lg'ini bo'lmaydi. Beshiga kelgan inson shuni ko'tarib qo'pmasa, biz mushundaq bir meynat turmushda, mushundaq bir ocharchilikning ichida tamoqninki sufitining nacharligi, turum boshliqlarining pozitsiyasininki texmo qabiliki, mangramda tayoq, urush, jazolash, qarang'ularga qamab qo'yash. Masalan, men 19 yoshimda 1,80 m kvadratlik uyda 3 yil yotdim. O'ylab beqing. Bir odamni bir uyga ishkin sulab qo'yib talashib ketsangiz, jiyirlikni tam usidir. Demak, qush qafasi ko'rgandek shu 3 yil jarayonida talad soğuk olsa kış oldu, hava ıssa yaz oldu, diyenle başka mağdığan yer yok. Tamak şunun içinde, terlet şunun içinde, bütün hayat şunun içinde 3 yıl geç gündüz kurtuluşlarlık muşturmuşunu gördük. Muştunun özümü ne kadar bir zulümün ki değiştiğini, muşturun özüm köreleysiz. Nimelerni o'yladingiz aş 3 yil jarayonida? Ya'ni agar mushturmidan chiqsam, yoki bo'lmasa qandaq bir g'azab, nafrat, nima tuyg'ularga keldi sizning beshingizga? Men bu hayotdan qilchib voysimidim. Xuddi o'zimni bir g'alba qilayotgan g'olib, bir haqiqat egisi, dushman baribir qiladi. Meni bugun chiqib itaversin otidir. Deb men o'limga hamma tayyor bo'lib qolib, tayyor itga tayyorlik bo'lganlik uchun Xitoyni nazarimga olmadim, pisantimga olmadim. Aşı bir ruh, meni turmadagi shu hayotida kalladan ketib qolmaslik, yani boshqa bir xil jismoniy kasallikka duchor bo'lishdan saqlab qoldi. Darvaqa jismoniy kasallikka duchor bo'ldik. Oshqozon buzildi, badanda quvvat ojizlab ketdi. Bu ishlarga yana o'zimizga g'urur ruh bilan, vatan ruhi bilan oziqlantirib, jismoniy jihatdagi, moddiy jihatdagi zaiflashni ruhiy jihatdan oziqlantirib chiqdim. Turmadan qo'yib berilgandan keyin nima ishlarni qildingiz? Qanday o'tdi hayot? Ya'ni atrofdagilar sizga ta'til qarab yurdimi yoki bir xil ma bizning Uyg'urni deb, vatanni deb, turmada yotdi deb esdoshlik qildimi? Nimalarga qarshilashdingiz? O'roqlar, do'stlaringiz orasida. Men turmudan mening turmuga chiqishim bilan men urug' tuqqanlarim, do'st ag'inlarim va atish tunish bilishlarimni sharaflantirdim. Ular hammasi mendan g'urur, faxrlanish tuyg'usi bilan baxtdi. U menga bo'lgan haqiqiy yuragini, chiroyidan, rangidan, harakatini bilaman. Menga xalqim, millatim şu kadar çok medet ruh berdiki genç kulağımdan tutup yakıttan turmasını eski etken bombası mı? İllik karışıdın. Ben boğan muhabbetini ben onların his kıldım. Ben halkının ki öz için hizmet kıygan. Yani halk için bir iş kıygan kişi nispeten halk bunu yer koymayğanlıkını, yürükünü, hürmet eyğanlıkını his kıldım. Ve üzerime fakirlendim. Lekin qayt ikkinchi qitim yan turmoqchi edim. Demak, men avi ro'y oziq texim kuchli keldi. Men yana shu bir ish bilan, yana shu vatan da'vosi bilan boshda kitob yozib chidim, keyin bir qancha do'stlar bilan yana shuar chopildi u yerga xalqni, millatni uyg'otish masalasida qayt turmoqchi edim. Ikkinchi qitim chigandan keyin men burun ba'zi esash qilganlarning bir qismi sen bu kallası işlemediğin balıyken körep çıktı bombadı mı? Bu bizcinlere muşunçular kuşluktan kanda yok dağlaydı. Hem de şükürlük kesi bolup özünü nabıt kıldı. Hem de özden şöyle özüge diğerlerine boldu. Ben yanıl o sözüge pisan kılmadım. Royca ettin, sen azaplandın mı oyu? Halk uyganmağılık için bunu yani halka atışka atmadım.
Eğer halkımız aç günlerde bugünkü ahvalı bilseydi, biz zaman başkaça olurdu. En çağda zulüm boş eğmeydiğin Uygur halkı 20 gün suikastga bir mezgil aldınıp gitti. Siz chet elga qancha yil chiqib ketdingiz? Chet elga 94-yil inip chiqdim. Hozir mesela chet elga chiqqandan keyin nurg'un boshqa davlatlarni ko'rdingiz, boshqa insonlarni ko'rdingiz. Hozirgi mesela Xitoyning zulmi shundoq ishib ketib bordi deyapmiz. Bo'lib 2009-yildagi Urumchi qirg'inchiligidan keyin shundoq texmi ig'irlab ketdi deyapmiz. Siz yaşagan aşı türmelere kirgen devir bilen hazırki devirinin arasında Xitaylarınki tutkan siyasetide veya ki şu zulümde bir fark görevatamsınız. O vaxtlar texmi zulüm bağımıdı ya ki hazır bekrek zulüm olavatamdı. Elbette Xitayның her zaman zulümü zulüm. Ama sizin bir köygen tecrübeleriniz asasında Xitay biraz yumuşak siyaset bilen aldavatamdı xalqni hazır. Ya ki burun aldığanmı? Qaysisini qanday farqlarni gördünüz? Bu bek addi mesele. En çağda Xitay'nınki bizim Şarkı Türkistan'daki ictimai asası aciz. Yani endi yanında çigen ularning Uygur halkıga ihtiyacı var vaqt edi. Bu çağlarda köpünçe ilmikir, aldamçılık, yaxşak kılıp körünüş, kan qosaqlık, her xil aldaş usullarını maqtaş, undaq qilish, bundaq usullarni qo'llanadi. Lekin Xitoyning abdi basharisi yurki, niyati baribir o'xshash, burunmi o'xshash, hozirmi o'xshash. Xitoy qadam bosqichlik bir qadam bizning vatanimizda o'rni mustahkamlasa, bir qadam zulmlashadi. İki qadam mustahkamsa şu darajada aşıldı. Birden to'xtab turg'uni yo'q. Bizning xalqimizga bir kun aram bergini yo'q. Xalqimiz mayli qanday sharoitda bo'lmasin, ruhdagidek aram olmadi. Yoki undaq, yoki bundaq sabablar bilan Xitoyning dardini tartib qilyapti. Bugungi zulm Xitoyniki haqiqiy abdi basharisiniki aynan ko'rinishi. Ayni chog'da yoshogan qiyofatining endi oshkorlanishi. Chet eldeki şu siz deslepte vatenden çıkıdığın vaktimizde chet eldeki Uygurlarını, dünya cemaatini qanday his qilgandingiz ve şu tuyg'ularınız to'g'ri chiqdimi yoki bo'lmasa faqat o'ylaganingizdan boshqa bir manzarani ko'rdingizmi chet elda? Bütün vatan ichida yashayotgan Uyg'urlarga o'xshashla biz hemimizde chet el bize yardım berdi. Chet el bizni qutqizdi. Ümit chet elde degan arzu bilen chet elga chiqqan. Demak, vatanda bir ishni boshqa elib chiqqanmisam, chet elga chiqsam menga yo'l chiqib qoladi. Hammamizniki chet muhojirga chiqqan Uyg'urning hammasining 90% mana shu iddiadan chiqqan. Lekin biz vatanning ichida erkin dunyoni to'liq tushunganligimiz uchun aysiyati bo'lgan. Chiqdik. Erkin dunyoni tushundik. Bunlardan bizim ağrıydıgan hiç qanday asasımız yok. Demek buların özünün dövlətini, özünün erkin hayatını, özünün menfaatini, özünün sistemlaşkan kanun siyasetlerden hayatını yaxşı ötküzdü ki. Bizde İsrail'e kucak açtı, yaxşı muamele kıldı, hayatlık yerlerini verdi. Lekin bizden vatanın arzu kıldı degan ümidimiz bütün ümidni vatan chet elga bog'lab qo'yishning o'zi bir xato ekanligini men his qildim. Dunyoning jiq davlatlariga bordim. Hamma davlatni surishtirib ko'rdim. Bildimki, bugungi dunyoda Uyg'urlarning irodasiga vakillik qiladigan, Uyg'urlarning manfaatini qo'g'daydigan biror qonun faqat Allohning qonunidan boshqa tuzilmabdi. Buni faqat Uyg'ur xalqi o'zi bilan tuzalaydi ekan. Biz faqat xalqaro qonun, xalqaro davlatlarningki yesdoshlik qilishiga, ma'lum darajada qo'llashiga, o'zining qonuniga asosan insoniy haq, kishilik huquq bu taraflarda bizning gapimizni qilganligiga ishondik. Lekin bizningki
haqiqiy ozodligimizni biz o'zimiz olmasak, Allah yordam qilib o'zimiz olmasak, boshqasining bizga bermayotganligini tushundim. Xato qilmagandimi? Tamam. Yok, xato Kesik emas. Başka bek soru mühim nesmi yok ağzına üstünde. Hazır siz Kanada'da yaşayatsız. Şu Kanada hakkında kısa bir toxtalab etken bolsanız, Kanada'daki Uygurlar hakkında, Kanada'daki Uygur davası hakkında ve özünüzün şu davadaki manga yolunuz hakkında bir toxtalab etken bolsanız. Kanadaga siz chiqqan vaqtning o'zida nima manzara batdi? Hozir qanday bir o'zgarishlar bor yoki o'xshash ketib boramdi? Da'voda bir ilgirlash bo'layotamdi? Siz o'zingizni bir yaxshi bir xizmatlarni qilyapman, to'g'ri yo'lda menyapman deb o'ylayapamsiz? İlgirlash bor. Xitoyning zulmidan keyingi 20 yil jarayonida bizning vatandagi bizga o'xshash ve başka o'xshashlar chet elga yuzlandi. Chet elda hayotlik yo'li, vatanni qutqizish yo'lini izlab chiqdi. Kanadada mı burunqidan adam kuni ko'payib bir jamoat bo'lib shakllandi. Davomı shuni ko'risha o'z yo'lida ketib boradi. Natijalar asos o'rinda turdi. Lekin biz xalqlarda da'vo qilg'ichi, vatan ozod qilish bo'lmaganligimiz uchun bizning vatan xalqiga yetkazgan foydamiz yetkazamadik. Faqat o'zimizning ro'yin tavlab, müşahede dunyoga Uyg'ur xalqininki inson haqlari, kishilik huquq, mujahidligi Xitoyning zulmiga uchrayotgan debsan boqa ahvolini tushundirish bilan cheklandi xolos. Shuniga bo'lsin shukr qilyapmiz. Shuncha yana gapimizni xalqaro anglab berganiga yana biz xo'sh. İnşallah dava günden günge devam kıldı. Yeni yolunu tekme tapımız. Yani ahirki gibi vatan işitki ihtiyaçka biz chet ellikle maslaşanmavatımız. Bu bizdeki mendeki ko'ngildan bir ko'ngil yerimchilik vatan ichida ahvol ciddi. Pichoq sumakka yetdi. Xitoy ochiq oshkor holda hozir yani qirg'inchilikni başlattı. Bu xil ahvol ostida biz chet elliklar erkin dunyoning sistemasi va ko'z qarash, ang iddialarini vatan xalqiga yetkazib, ularga bir to'g'ri yo'l, to'g'ri nishon ko'rsatib bermay, xuddi bir xato ish qilib qo'ygan, yuz qizadigan bir ish qilib qo'ygan odamdek vatan xalqiga yuzimiz qaramay yuribmiz. Bu bizdagi yurak azobi. Rahmet sizge. Hürmetli televizyon köylüler, şunun bilan bugünkü hayat şahitler sohbet programımız müşahede yaklaştı. Hayır hoş, keler kıtımlık sağlığınızı görüşelim.